Yusuf qalamiga mansub bo'lgan vatanim she'ri. Men dunyoni nima qildim? O'zing yorug' jahonim. O'zim haqqon, o'zim sulton. Sen taxt Sulaymonim. Yolg'izim, yagonim deymi? Topingin koshonim deymi? O'zing, o'zing mening ulug'lardan ulug'imsan vatanim. Shodon kunim gul otgan sen. Chechak otgan izimga nolon kunim yupatgan sen. Yuzing bosib yuzimga singlim deymu, onam deymu, hamdirdu, hamxonam deymu. O'zing mening ulug'lardan ulug'imsan vatanim. Sen mashrabsan, xalqda tumor, barxda doriga osilgan. Navoiysan, shoh yonida faqirni duo qilgan. Yesaviysan meniki deb ko'ringan davo olgan. Ming bir yog'i ochilmagan qurug'imsan vatanim. Yoningdagi qon yig'lagan bir shoirlaringga qarab qo'y. Ger qo'qonga yo'ling tissa detomlarni so'rab qo'y. Hech bo'lmasa Usmon hokim keltirmoqqa yerab qo'y. Olislarda qurib qolgan qudug'imsan vatanim. Sen shohlari osmonlariga tegib turgan chinorim. Ota desam o'g'lim deb bo'y egib turgan chinorim. Qo'ynimdagi iftixorim, bo'ynimdagi tumorim. O'zing mening ulug'lardan ulug'imsan vatanim.